ikki xil yo'nalish. Siz samolyotga chipta xarid qiling, men tez yurar poyezdda ketaman. Ikki xil tanlov. Oho, xonani kattaligini qarang. Mabodo sizlarda mana shunga o'xshagan xona bormi? Manzil esa bitta. Zavqli ta'til Samarqandda. Nega faqat xarajat haqida o'ylaysiz, a? Xarajat haqida o'ylayotganim yo'q, shunchaki nimalar sotilishiga qiziqayapman. Biz tavsiya etamiz. Masalan, eng yaxshi mehmonxona qayerdaligi-yu, taksi necha pulga olib borishini. Qaror chiqarish o'zingizga havola. Guruchlar ham dirtkillab turibdi. Meniki, meniki deyapti. Nayloch, yemiz. Non beraymi non? Narxi qancha deysizmi? Hozir bilib beraman. Kenaymich pulida? Qadimda faqat Samarqand qog'ozini ikki tomonlama ishlatish mumkin bo'lgan. Dunyo bo'ylab telekanaldan. Yangi loyiha. Yaxshisi, rasmga olib jo'nataman. Zavqli ta'til. Sayohat Afrosiyob tezyurar poyezddan boshlanadi. Aslo o'tkazib yubormang.